Hurmatli jononalar, navbatdagi bizani sovg'alarimiz zalga keladigan ayollarimiz uchun eng yaxshi firmalardan eng yaxshi sovg'alarni biz yig'ib boryapmiz, buni taqdim qilib boryapmiz sizlarga. 28-29 dekabr kunlari jononalardan yana bir ayolimizga mana shu sovg'ani taqdim qilamiz. Yuqori natija egalariga hammasini ism familiyalari bilan yozib boryapmiz. Aloqada bo'linglar. Bu narsani oxirida videoga olib Instagramga qo'yamiz, доказательство qilib. Eng zo'r bizani klientimiz yaxshi firmadan narsalar sotadilar. Shularni kanallaridan oldim va sizlarga ham отметка qilib qoldiraman. O'zinglar uchun yaxshi narsalar olishingiz mumkin. Tayyormisizlar? Alisa, Quralay, shularni qo'yib yubor. Gaybulla Tursunov Quralay albomidagi qo'shig'ini yoqmoqdaman. Eng sifatli narsalar. Hammasi Turkiyadan keltirilgan, sifatli zo'r. Mana buni qaranglar, mana buni. Gunes firma.